3 soatdan ko'proqqa yetsa kerak zaryadi. Xo'p, buni kamerani установка qildik telefonga, Wi-Fi orqali ishlaydi. Wi-Fi uzunligi 10 metrdan iborat. 10 metr atrofida ishlaydi. 10 metrdan u yog'iga запись qilib oladi. O'zini fleshka tushadigan yeri bor mana bu yerga. Запись qilib oladi. Uni запись ini ko'rsanglar bo'laveradi. Agar 10 metr atrofida yursanglar, bemalol telefonda ko'rish imkoniyatiga egasiz. Hozir biz buni telefonga установка qildik. O'sha holatini ko'rsatamiz. Так, mana buni mana o'zimni ko'rsatyapti. Hozir telefonni ko'rsatamiz. Yaxshi olib beryaptimi bilmadim. Bu качество ni ko'tarsa bo'laveradi. Mana shu holat. Endi men tomondan ko'rsataman. Mana hozir kolonkalarni ko'rsatyapman sizlarga qo'limda. Mana bu holat. Mana hozir kolonkalarni ko'rsatamiz mana.